So'nggi qo'ng'iroq. Tongni mayin shabbodasi yelayotir. Xayrlashuv onlari ham kelayotir. 18 yillik umr, 18 bahor mustaqillikdan darak berayotir. O'qidik biz pisand qilmay qish yozlarni, sira-sira unutmaymiz ustozlarni. Kitoblardan qoldi qiziq xotiralar, Fitrat, Cho'lpon, Uvaysiyu Nodiralar. Ko'zlarimda maktabimning aksi qoldi, bellashuvda zukkolarning bahsi qoldi. Ustozlarning bilim hamda o'gitlari xotirada muhrlangan naqshi qoldi. Xayr maktabim, xayr yoshligim, ko'chalarda qoldi bu beboshligim. Vujudimni bosar hayajon titroq, chalinayotir so'nggi qo'ng'iroq. Ertalabdan yugurardik maktab tomon, to'p-to'p bo'lib qaytishardik hovli tomon. Ariqdan suv sepib birga o'ynar edik, onajonim urishardi juda yomon. O'qituvchimizni nazarga ilmay, katta tanaffusda qochib ketardik. Lineykada qator saf tortib hamma sinf rahbarimizga jabr etardik. Ko'tarib boryapmiz qo'lda guldasta, o'quvchilik yillarimiz o'tdi bir pasda. Yurak gup-gup urar, titraydi qiynoq, chalinayotir so'nggi qo'ng'iroq. Xayr sinfdoshlar, ajraldik bu kun, ayriliq azobi yurakda tugun. Yoshlikdan qoldi bir ajib lavha, ilk sevgimiz bo'ldi bizga sarlavha. Endi yo'llarimiz boshqa-boshqa, yuksak mas'uliyatni yuklaylik boshga. Vatan uchun jonni fido qilaylik, ilm deb, yurtim deb yonib yashaylik. Sinfdoshlar keling, o'ynaylik ozroq, chalinayotir so'nggi qo'ng'iroq.